Assalomu alaykum aziz bolajonlar. Yaxshimisiz? Qog'ozlardan harakatlanuvchi modellar yasash to'g'risida hech eshitganmisiz? Eshitmagan bo'lsangiz, buni bilib olish uchun bugungi mavzuyimiz geometrik shakldagi qog'ozlardan harakatlanuvchi modellar yasash. Bolajonlar, orangizda uchadigan qog'oz qushni ko'rmagan yoki o'ynamagan bola bo'lmasa kerak-a? Yodingizga tushdimi? Juda yaxshi. Ana shu qog'oz qushni qanday yasashni bilasizmi? Kelinglar, birgalikda yasaymiz. Bolajonlar, bunday qush yasash uchun A4 hajmidagi qog'ozni olamiz. Uni uzunasiga 2ta buklaymiz. Endi ochib turib, 2-3 tarafini buklab, o'tmas uchlik qilamiz. O'sha uchlik qismlari, ya'ni ichiga buklanadi. Endi buklangan qismini avvalgi shakldagi uchiga qayirib, qanotlarning tutqichini yasaymiz va qisib qo'yamiz. Qanotlarni avval bir-biriga birlashtirib, keyin orqasiga qayirib, ushbu tartibda yasab olamiz. Bu qushimizni qanotining ikki tarafi albatta bir xilda bo'lish kerak. Uchishga moslashtirilgan shakli to'g'ri bo'lmasa, qushimiz yaxshi uchmaydi. Bolajonlar, agar siz o'zingiz mustaqil yasagan qushingiz yaxshi uchmay qolsa, uni yangi qog'ozga har bir buklamlarini teng qilib qayta yasang. Ana o'shanda u albatta uchadi. Bolajonlar, orangizda qog'ozdan samolyot modelini yasashni xohlaydiganlar bormi? Juda yaxshi. Unda qog'ozdan eng oddiy samolyot modelini yasashni birgalikda o'rganamiz. Buning uchun bizga kerak bo'ladi: qog'ozlar, karton, chizg'ich, yelim, o'z-o'zidan yopishtiruvchi qog'oz, markerlar, qaychi, igna va boshqalar. Bolajonlar, modelimizni yasash uchun qog'ozga samolyotning eski izini chiroyli qilib chizib olamiz. Buning uchun katak daftar varrag'i yoki A4 hajmidagi qog'ozni ko'ndalangiga ikkiga buklab olamiz. O'sha buklangan bir tarafiga samolyotning tumshug'i, tanasi, qanoti va dum shaklini chizib olib, kesamiz. Samolyotni buklangan qismlarini yelimlab, qanotlarini ochamiz. Tumshuq qismini yuqoridan qayirib yelimlaymiz. Bu yerda yopishqoq qog'ozlar yelim o'rnini bosadi. Ikki oldi qanotini pastga, oyoqlarga o'xshatib buklab, qayirib qo'yamiz. Qanotlarni o'rnatish uchun yopishtiruvchi joyini hisobini olamiz. O'sha hisobga moslab, ikki buklangan qog'ozga oldi katta va orqa kichik qanotini chizib olamiz. Qaychida kesib tayyorlaymiz. Kesilgan oldi va orqa qanotlarini ochib, yelimlab yopishtiramiz. Shu bilan samolyotimiz tayyor bo'ladi. Agar modelimiz baquvvat bo'lishini xohlasak, qo'shimcha qalinroq qog'oz yopishtirib yoki karton qog'ozlardan foydalansak ham bo'ladi. Ya'ni samolyot oynalari, qanotlariga bayroq va yozuvlar chizish bilan bezak berishimiz mumkin. Bolajonlar, bugun biz qog'ozdan yana boshqa harakatlanuvchi shakllar yasashni ko'rib chiqamiz. Bunda biz biror multfilm qahramoni shakliga o'xshatib, qo'g'irchoq yasashni o'rganamiz. Bu o'yinchoqni devorga osiladigan va kulgili harakatlar bilan oyoq-qo'llarini qimirlaydigan qilsak bo'ladi. Harakatlanuvchi qurbaqa shaklini yasash. Eng avval kerakli yashil karton qog'ozni tanlab va unga qurbaqa tanasi, qo'l, oyoqlari rasmini chizib olamiz. Qurbaqaning chizilgan tana qismlarini qog'ozdan yoki zich kartondan kesib, ajratib olamiz. Bu yerda o'z-o'zidan yopishqoq rangli qog'ozlardan foydalanilsa ham ma'qul bo'ladi. Tanasiga ko'z va og'izlarini yopishtiramiz. Qurbaqa tanasiga qo'llari va oyoqlarini qimirlaydigan qilib o'rnatamiz. Buning uchun kichkina mixcha yoki bolt gaykalardan foydalansak ham bo'ladi. Tanani yuqoridan osish uchun ilmoq qilamiz. Tananing orqa tarafidan arqonchalardan tortganda harakatlanuvchi halqalarni o'rnatamiz. Arqonda tortganda qimirlab uzilib ketmaslik uchun halqalarni baquvvatroq qilish kerak. Joylarni ulash bilan bir qatorda tortilishi kerak bo'lgan arqonlarni ajratib qo'yamiz. Shunda bir arqonni tortsa qo'li, ikkinchi arqonni tortsa
oyog'i qimirlaydi. Tananing qismlarini harakatlantirish uchun tugmachalar va rangli arqonchalardan foydalanamiz. Buning uchun arqonlar uchiga tugmachalar qadab qo'yamiz. Bunda arqonni tortish qulay bo'ladi albatta. Tayyorlangan halqalarga ulab, arqonlarni kerakli uzunlikda qilamiz. Qurbaqa tanasiga kerakli boshqa qismlarni yopishtirsak, o'yinchog'imiz qarabsizki tayyor bo'ladi. Endi devorga osib, arqonlarni tortib, o'yinchog'imizni oyoq qo'llarini ishlatib ko'ramiz. Bu qo'g'irchoqning kulgili harakatlari kichkintoylar bilan birga kattalarga ham juda zavq bag'ishlashi aniqdir. Bolajonlar, shu o'yinchoqni yasagan usuldan foydalanib, o'zingiz boshqa ukki, quyon va qimirlovchi o'yinchoqlarni ham mustaqil yasashingiz mumkin. Shamolda aylanuvchi pirpiraklar yasash. Bolajonlar, bahor va yoz mavsumlarida mazza qilib o'ynaladigan yana bir o'yinchoq bor. Bu hamma bolalar yaxshi ko'rib o'ynaydigan buyumning nomi qog'oz pirpirakdir. Bu qanday desangiz, bu xuddi vertolyotlar va ventilyator chaqbalagiga o'xshash pirpiraklar yasashdir. Bu pirpiraklar ozgina shamol bo'lsa ham aylanib, bizga juda ham zavq bag'ishlaydi. Pirpiraklarni qanday yasashni bilasizmi, bolajonlar? Bolajonlar, ta'tilga chiqqaningizda yoki bo'sh vaqtingizda qog'oz pirpirak yasash istagi tug'ilsa, bugungi darsimizda pirpirak yasashni o'rgansangiz, sizga juda qo'l keladi-da. Shunday qilib bolajonlar, pirpirakni yasash uchun daftar varrag'i yoki A4 hajmidagi qog'ozni olamiz. Birinchi bosqich. Bir varraq qog'ozni kvadrat shaklida kesib olamiz. Qog'ozimizning kvadrat shakli albatta aniq va to'g'ri bo'lishi kerak. Chunki agar tomonlari teng bo'lmasa, pirpiragimiz aylanmaydi. Ikkinchi bosqich. Bunda qog'ozimizni 4 burchagidan teng diagonalli bo'yicha qaychida markaz tarafga qarab, markazga yetkazmay 4 tarafni kesib chiqamiz. Kesmalarning uzunligi bir xilda bo'lishi kerak. 3-chi bosqich. Kvadratning 4 ta burchagi kesilgandan keyin 8 ta burchak hosil bo'ladi. O'sha burchaklarni birini markazga buklab, birini qoldirib, 4 ta burchakni markazga barmoqda ushlab birlashtiramiz. 4-chi bosqich. Bunda pirpirakka kerak bo'lgan ushlagich yasash uchun plastmassa yoki yog'och tayoqchadan foydalanamiz. Tayoqchaning uchiga pirpiragimizni markazidan tugma, igna bilan teshib yopishtiramiz. Bunda igna pirpiraklarni uchini ushlab turadi. Bu pirpiraklarni albatta tomonlari teng bo'lishi zarur va erkin aylanishi uchun juda mahkam bo'lmasligi kerak. Mana pirpiragimiz tayyor bo'ldi bolajonlar. Endi puflab yoki tez yurib pirpiragimizni shamolda aylanishini tekshirib ko'ramiz. Aylanyapti. Demak, to'g'ri yasalgan. Pirpiragimizni shamol bo'ladigan yerga qo'ysak, u tinmay aylanib turaveradi. Agar pirpiragimiz baquvvat, shamol va yomg'irlarga dosh beradigan materialdan yasasak-chi, unda pirpirakni uyimizning tomiga o'rnatib qo'yib, yil bo'yi uning aylanib turishidan zavqlanib tursak bo'ladi. Bolajonlar, bunday harakatlanuvchi o'yinchoqlar bizga aql va fikrlash doiramizni kengayishiga xizmat qiladi. Turnikda tortiluvchi bola. Bu harakatlanuvchi o'yinchoq modelidir. Bu modelni biz karton qog'ozidan yasaymiz. Bu modelni yasashga bizga karton qog'ozi, qaychi, qalam, igna, plastik tayoqcha yoki bo'sh sterjin, eritib yopishtiruvchi yelim, bigiz kerak bo'ladi. Bu modelni yasashni biz eng avval bolaning tanasi shaklini qo'lsiz chizib kesib olishdan boshlaymiz. Keyin qo'llarini o'lchab, alohida-alohida kesib olib, tayyorlab qo'yamiz. Turnik tagida ushlab turuvchi to'g'ri to'rburchak shaklini va turnikni ikkita ustunini ham o'lchab chizib, kesib olamiz. Turnik tayoqchasini aylantiruvchi aylana shakldagi karton plastinkani kesib, tayyorlab qo'yamiz. Endi barcha tayyor bo'lgan detallarimizni yelimlab, yopishtirib chiqamiz. Eng avval ignada
Bolaning yelkasiga qo'llarini mustahkamlaymiz. Ignani chap qo'lidan boshlab, o'ng qo'ligacha tikamiz. Bunda qo'llar tepa va pastga qarab erkin qimirlaydigan bo'lishi kerak bolajonlar. Turnikning tagi bo'lgan to'rt burchak lavhaga ikkita turnik ustunlarini yelimlab o'rnatamiz. Ustunlari o'rnashgandan keyin ularni uchrog'idan teshib turnik tayog'ini, ya'ni plastik tayoqcha yoki sterjinni tiqib o'rnatamiz. Bunda sterjinni bir uchi o'ng tarafdan tashqariga chiqib turishi kerak. Bu turnik tayog'ini aylantirishga xizmat qiladi. Ushbu aylanuvchi turnik tayog'ining tashqariga chiqib turgan bir uchiga dumaloq karton plastinkamizni yelimlab o'rnatamiz. Buning yordamida turnikni aylantirishimiz mumkin bo'ladi. Bolaning ikki qo'llari uchini turnik tayoqchasiga yelim bilan yaxshilab yopishtirib chiqamiz. Qo'llari mustahkam yopishib, yelim qotgandan keyin sekin turnik tayoqchasini aylantiramiz. Aylansa, demak modelimiz tayyor bo'lganini ko'rsatadi. Endi sportchi bola turnikda mashqlar qilib, harakatlana boshlaydi. Mana ko'rdingizmi bolajonlar? Bunday harakat qiluvchi modellarni bemalol o'z qo'limiz bilan yasashimiz mumkin ekan. Bolajonlar, har qanday model yasashda albatta ichki tasavvurni ishga solish kerak. Shunda bunga o'xshash modellarni ixtiro qilishimiz mumkin. Bunday ijod mahsullari sizga nafaqat bo'sh vaqtingizni maroqli o'tkazishga va yana foydali bo'lishiga sabab bo'ladi. Chunki siz o'z qo'lingiz bilan chiroyli suvenirlarni tengdoshlaringizga yoki yaqinlaringiz uchun o'z qo'lingiz bilan yasab, sovg'a qilishingiz mumkin bo'ladi. Hozir dunyoda bunday qog'ozdan geometrik shaklli o'yinchoqlar yasash juda ommaviylashib bormoqda. Shuning uchun bularni o'rganib qo'yish sizga yangi g'oyalarga ega bo'lishingiz uchun qo'l keladi bolajonlar. To'tiqush va dinozavr modelini yasash. To'tiqush modelini yasashda bolajonlar kvadrat shaklida rangli qog'oz olamiz. Kvadratni uzunasiga 3 burchak hosil bo'ladigan qilib, burchaklarini burchakka qilib buklaymiz. Ana shunday. Bunda kvadratni ochib, uning ikki tarafini yuqori qismiga yaqinroq, ikki tarafdan o'tkir uchburchak shaklida qilib buklanadi. Yuqori uchburchakni orqa tarafiga buklab, qush boshini keltirib olamiz. Qanotlar uchini kerakli o'lchovda buklanadi. Ushbu buklashlar orqali qushning oyoqlari dumi hosil bo'ladi. Tumshug'ini qayirib, ko'zlarini chizib qo'ysak, qarabsizki, to'tiqush tayyor. Dinozavr modelini yasash ham xuddi shu to'tiqushning yasash shakliga juda o'xshab ketadi-da. Buning uchun ham kvadrat shaklida rangli qog'oz yoki kartondan foydalanamiz. Kvadrat qog'ozni ikki burchagini bir-biriga birlashtirib, uch burchak shakl hosil qilamiz. Ana shunday. Kvadratni ochib, ikkita o'tkir burchakli qilib buklaymiz. Bunda ham pastki qismida uch burchak shakli hosil bo'ladi. Uni yana ichiga buklab, o'tkir burchakli shaklga ega bo'lamiz. Bu shakldan tumshuq qismini buklab chiqaramiz. Dum qismini ichiga buklab, kerakli shaklni yasaymiz. Pastki qismini kesib, oyoqlarini yasab olamiz. Bo'yin qismini ort tarafiga qayirib, bo'ynini to'g'irlab olsak, qarang, dinozavr ham tayyor bo'ldi bolajonlar. Mana bolajonlar, siz bilan geometrik shaklda harakatlanuvchi o'yinchoqlarni yasashni ham o'rganib oldik. Bu siz uchun albatta maroqli dars bo'ldi deb umid qilamiz. Bolajonlar, bu darsimiz sizga bolalikdan ichki go'zallik dunyoingizni boyitishga va shunday go'zalliklarni o'z qo'llaringiz bilan yaratishingizga sabab bo'lsa, bizni juda quvontirgan bo'lardi. Shu bilan keyingi darslarda uchrashguncha xayr deb qolamiz. Sog' salomat bo'linglar.